Assalomu alaykum barchaga. Bilamizki, Samsung kompaniyasining juda ham turli xil elektronika vositalari mavjud. Ulardan telefonlar turlari juda ham ko'p. Bugun sizlar bilan o'sha Samsung kompaniyasining ba'zi bir juda ham mashhur bo'lgan telefon rusumlarining narxlari bilan qiziqamiz. Mana hozir ko'rib turgan mana bu Premium Mobile do'koni aynan Galaxy Samsung telefonlarini sotar ekan. Biz mana shu do'konga kirib, telefon narxlari bilan qiziqib ko'ramiz. Mana ko'rib turganingizdek, do'konga ham tashrif buyurdik. Endi esa telefon narxlari bilan birma-bir tanishib boramiz. Keling, eng birinchi bo'lib, hozirgi kunda texnologiyaning eng yuqori namunalaridan biri hisoblangan Galaxy Fold'ning ikkinchi versiyasiga nazar solamiz. Ko'rib turganingizdek, bu telefon mana ustki qismi mana shunday kabi ekran, orqa qismida kamera. Aynan mana shu telefonni ochsangiz, ichida kattagina ekran hosil bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, bu telefon hali narxi aniq aytilmadi, ammo $2000 chiqishi kutilyapti bu telefonni. Ko'rib turganingizdek, juda ham ajoyib. Kameralar hammasi kichik, o'sha hole punch deydi, ya'ni kichik teshik kameralar. Juda ham ajoyib. Ochganingizda planshet, yopganingizda esa telefon. Orasidagi mana bu chiziq kamerada ko'rinib turgani bilan aynan telefonda unaqa sezilmaydi ochig'i. Juda ham ajoyib. Bu telefonning narxi taxminan $2000 atrofida chiqishi kutilyapti. Mana bu ko'rib turgan telefoningiz esa Z Flip hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, u kichik ko'rinishga ega. Oldida ekran hamda kichik kamera bor. Telefonni ochishingiz bilan esa ichida to'laligicha butunlay ekran hisoblanadi. Shu bilan birga bu ham xuddi ko'rsatib o'tgan Fold kabi yuklanuvchi ekranlardan biridir. Uning narxi ham hali e'lon qilinmadi, ammo $1300 $1500 atrofida chiqishi kutilyapti. Keyingi eng mashhur telefonlardan biri esa bu Note telefoni hisoblanadi. Bu mana ko'rib turganingiz Note 20 ning Ultra versiyasi. O'sha ekranlari doimgidek qayrilgan shaklda chiqqan, orqasida kamera juda ham katta, juda ham katta. Ko'rib turganingizdek, ham telefonni qo'lingizga ushlashingiz bilan o'z seziladi qimmat telefonligi, chunki materiali juda ham sifatli materialdan tashkil topgan. Bu telefonning narxi esa 1,452,000 ekan. Endi bu Note 20 Ultra ning arzonroq versiyasi ham bor. Bu Note 20 ning o'zi, ya'ni Ultra emas bu. Bunda ko'rib turganingizdek, ekranlari tekis, qayrilmagan. Hamda orqa qismiga yetib bersangiz, kamera nisbatan kichikroq. Shu bilan birga bu telefonning orqa qismi plastikdan qilingan, ya'ni glass emas, shisha emas. Ushlaganingizda premium emasligi sezilib turadi. Uning narxi 1,999,000 hisoblanar ekan. Endi bu yerda esa Samsungning yana bir eng mashhur telefon turlaridan biri S versiyalarini ko'rsatib o'tamiz. Bu S20 Ultra hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, buning ham orqasida juda ham ulkan kamera mavjud. U ham xuddi shunday qayrilma edjlarga ega. Uning narxi 1,595,000 ekan. Hattoki Note 20 Ultradan ham qimmatroq, ammo albatta Note versiyalari bundan ko'ra ancha yaxshi hisoblanadi. Keyingisi esa S20 ning Plus varianti. Ko'rib turganingizdek, uning orqasida kamera nisbatan kichikroq. Bu o'sha har xil ranglarga kiruvchi rang ekan. Uning narxi 1,353,000 ekan. Va mana bu quyidagi S20 esa S20 ning narxi 1,248,000.
e'tibor bergan bo'lsangiz, bularning barcha S versiyalari Note 20 dan qimmatroq, Ultra dan emas, Note 20 ning o'zidan qimmatroq, sababi uning orqasi plastik hamda premium ko'rinishga ega emas. Ochig'i menga bu telefonlar orasida eng yoqqani S20 ning o'zi bo'ldi, sababi u nisbatan ancha ixcham. Konfigurasiyalarga keladigan bo'lsak, texnik xarakteristikalari ham birorta yuqoridagi telefonlardan qolishmaydi. Ishlash tezligi ham juda ham yaxshi, ham nisbatan arzonroq boshqalarga nisbatan. Endi esa e'tiboringizni mana bu quloqchinlarga qaratmoqchiman. Ular yangi yaqinda chiqdi. Bu ham Samsungning Buds Live naushniklari hisoblanadi. Hozir sizlarga ko'rsataman. Mana bu uning qutisi bo'ladigan bo'lsa, ichidagi naushniklarning tuzilishi nisbatan juda ham ajoyib va noodatiy. Bu naushniklarning narxi 198 000 won ekan. Keyingilari esa mana bu yerda ikki xil turdagi soatlarni ko'rishingiz mumkin. Bu birinchisi Galaxy Watch 3 hisoblansa, ikkinchisi Galaxy Active 2 hisoblanadi. Galaxy Watch 3 nisbatan kuchliroq konfigurasiyalarga ega, shu sababli ham u biroz qimmatroq. Uning narxi 429 000 dan 473 000 wongacha tashkil qilar ekan. 429 000 kichikroq, ya'ni shakl jihatdan nisbatan kichikrog'i u hozir bu yerda yo'q. 473 000 esa mana shu versiyasi qilinadi. Mana bu yerdagi Active esa uning boshlanish narxi 300 000, bu 44 mm'ligi 340 000 won ekan. Qo'li kichikroq bo'lgan odam uchun kichikroqini olganlar ma'qul hisoblanadi. Mana bu yerdagi telefon esa bu A51 hisoblanadi. U 2020-yilda eng ko'p sotilgan Galaxy smartfonlardan biri hisoblanadi. Hattoki S yoki Note versiyalari ham bu telefonchalik sotilish bo'yicha mashhur bo'la olmadi. Bu telefon qayrilma ekranga ega emas, ammo ko'rib turganingizdek old ekrani kichik nuqtadan iborat. Bu ham juda ham ajoyib telefonlardan biri. Uning narxi 572 000 won ekan. Mana bu yerdagi telefon esa A31 hisoblanadi. U ham A51 ga juda ham o'xshab ketadi, ammo ekranlarda ko'rib turganingizdek biroz farq qiladi. Konfigurasiyalari, ya'ni xarakteristikasi ham biroz kuchsizroq. Uning narxi 374 000 won ekan. Mana bu yerda turgan telefonlar esa Note telefonlari, ularning o'tgan yildagi Note 10 telefonlari hisoblanadi. Ular haligacha sotilyapti. Juda ham mashhur bo'lgan telefonlardan biri, Samsungning eng mashhur yaxshi chiqqan telefonlardan biri hisoblanadi. Note 10 ning narxi 1 248 000 won ekan. Note 10 ning Plus versiyasi 1 397 000 won tashkil qilar ekan. Bundagi asosiy farq, ko'rib turganingizdek, telefonlar nisbatan bir-biriga nisbatan kattaroq. Umuman olganda Note versiyalari asosan o'sha S Pen bilan juda ham mashhur. Siz Pen ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, Note 10 ning narxi yaqinda chiqqan S20 ning narxi bilan salkam bir xil. Siz xohlagan birini o'zingiz olishingiz mumkin. Men ochig'i S20 ni tanlagan bo'lardim. Shu bilan birga ko'rib turganingizdek, turli xil aksessuarlar ham bor. Bu aksessuarlarning narxi 10 dollardan 50 dollargacha tashkil qilar ekan. Xo'sh, videomiz sizga yoqdimi? Agarda videomiz sizga yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosishni unutmang, hamda kanalimizga a'zo bo'ling. Hozircha esa keyingi videolarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.